2023 yil 10 noyabr bemorimiz Sherzod bey birinchi marta kelishi. Birinchi kelganda holati ancha og'ir edi, yurolmas edi, harakatlana olmas edi. Hozirga kelib ancha holati yaxshi. Mana ko'rishimiz mumkin videoda bemorimizning holatini, o'zi harakatlanib, o'zi yurishni boshlagan. Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, Sherzod bey bundan keyingi videolarni kuzatib boring. Xudo xolisa bundan ham yaxshi natija bo'ladi.